Yonimizda, oramizda shunday insonlar yashaydiki, ular doimo e'tiborga, muruvvatga muhtoj. Yurtimizda ana shunday insonlar uchun muruvvat va saxovat internat uylari tashkil etilgan. Shunday maskanlardan biri poytaxtimizdagi 2-chi son nogironligi bor bolalar muruvvat uyi. 1-chi yon xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan bu yerda bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Hamkor bank aksiyadorlik tijorat banki tashabbusi bilan tashkil etilgan tadbirda Respublika qo'g'irchoq teatri mehmon bo'ldi. Muruvvat uyida 430 ga yaqin bola tarbiyalanmoqda. Ularga bu yerda barcha sharoitlar yaratilgan. Tarbiyachilar ularga g'amxo'rlik bilan qarashadi. Tarbiyalanuvchilar maxsus dasturlar asosida ta'lim olishmoqda. Ular doimiy tibbiy nazoratda. Bu yerda bolalarga kayfiyat ulashish maqsadida muntazam ravishda turli xayriya tadbirlari o'tkazib kelinadi. Bahor oyidagi tug'ilgan kuni bor bolalarga xos katta tadbir o'tkazilyapti. Bu tadbirga Hamkor bank bilan hamkorlikda o'tkazilyapti. Har tadbirlarimizda Hamkor bankimiz ham bor, keyin bizda yana homiylarimiz bor, keladi, birga hamkorlik qilishadi. Muruvvat uyimizani agentliklarida hamkorlik bilan qilinadi, bitta birgalikda ishlanadi. Hammamiz yelkadosh bo'lib birgalikda ishlaymiz. Mazkur xayriya aksiya emas, balki ekologik, ijtimoiy va boshqaruv mas'uliyat tamoyillariga asoslangan uzoq muddatli strategiyaning bir qismidir. O'tkazilayotgan bu tadbirimiz, xayriya tadbirimiz bu bittalik tadbir emas, balki butun respublika bo'yicha barcha nogironligi bor bolalarda xayriya muruvvat uylariga bag'ishlab qilinayotgan tadbir hisoblanadi. Bu bizi bankimiz tomonidan qabul qilingan ESG tamoyillari, ya'ni ekologik, sotsial, ijtimoiy hamda korporativ mas'uliyat tamoyillariga sodiqligini belgilaydi. Biz juda bir uzoq muddatli strategiya qabul qilganmiz. Shu strategiyaning bir qismi xolos. Bu kun barcha bolajonlarning kuni. Bu yerda nafaqat bir maxsus tadbirlar, balki butun bankimizni xodimlarini, bolajonlari, respublikamizda barcha bolajonlarning kuni. Bu kunda shu bolajonlar erkin ulg'ayishini, sog'lom ulg'ayishini, jamiyatimizdagi barcha mevalardan tatib ulg'ayib, chiroyli erkin ulg'ayishini xohlaymiz. Hamkor bank shuni niyat qiladi va shunga intiladi doim. Hamkor bank aksiyadorlik tijorat banki ijtimoiy mas'uliyat sohasidagi sa'y-harakatlarni davom ettiradi. Barcha uchun barqaror va adolatli kelajak yaratishga harakat qiladi.